Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida kun yangiliklari. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni va layk bosishni unutmang. Oilalarning moddiy ahvoli yaxshilansa, moddiy yordam to'lash to'xtatiladi. Ijtimoiy adolat prinsipi nuqtai nazaridan nafaqalarni haqiqatda muhtoj bo'lgan oila olishini ta'minlash maqsadida Vazirlar Mahkamasi qarori loyihasi ishlab chiqildi. Ijtimoiy himoya yagona reyestri orqali bolalar nafaqasi va moddiy yordam tayinlab kelinayotgan bo'lsa, mazkur tizimda 16 vazirlik va idoradan 53 turdagi ma'lumotlar olinadi va shu asosda oilaning kam ta'minlanganlik holati aniqlanadi. Bola puli, moddiy yordam tayinlash yoki rad etish dasturda avtomatik qabul qilinadi. Shunday bo'lsa-da, ayrim o'zida to'q oilalar tomonidan moddiy yordam olish holatlari uchramoqda. Bu qanday bo'lishi mumkin? Birinchi navbatda bolalar nafaqasi va moddiy yordam tayinlangandan keyin oila tomonidan avtotransport vositasi yoki daromad keltiruvchi mol-mulk xarid qilishini yoki oilaning daromadlari oshgan holatlarda 12 oygacha bolalar nafaqasi to'lab beriladi. Ya'ni oilaning iqtisodiy ahvoli o'zgargandan keyin ushbu oilaning mezonlariga mosligi tayinlash davomida qayta ko'rilmaydi. Shuningdek, holatlar uchrab turibdiki, oilada mavjud avtotransport vositalari yoki mol-mulkini o'zining qarindoshlari nomiga o'tkazib qo'ygan holatda nafaqa olish uchun o'z holatini sun'iy kam ta'minlangandek ko'rsatish orqali nafaqa olgan holatlar ham bor. Kam ta'minlangan oilalarga nafaqa tayinlashda manziliga e'tibor qaratish ko'zda tutildi. Ya'ni birinchi kiritilayotgan o'zgarish bolalar nafaqasi tayinlanganidan keyin oilaning iqtisodiy ahvoli har oyda avtomatik tarzda o'zgarganligi, bolalar nafaqasini olib turgan oilaning iqtisodiy ahvoli, ish haqi ko'rinishida olib turgan daromadi, qo'shimcha mol-mulki yoki avtotransport vositasini sotib olganligi, tegishli davlat organlari, soliq qo'mitasi, kadastr organlari yoki Ichki ishlar vazirligidan olingan ma'lumotlar asosida har oyda o'rganiladigan tartib joriy qilinadi. Bolalar nafaqasi avtotransport vositasi yoki ikkinchi avtotransport vositasini xarid qilganlik bo'lsa, daromad keltirilgan mol-mulk xarid qilinadigan bo'lsa, oilalar reytingdan avtomatik chiqariladi. Yana bir holat bor. Oilaning foydalanuvida bo'lgan, lekin o'zining nomiga rasmiylashtirilmagan mulki bo'lsa, yangi tartib asosan mahalla yetiligi tomonidan oilalarga borgan holda oilaning mol-mulklari o'rganiladi. O'rganishlar natijasida olingan ma'lumotlar tizimga kiritiladi. Oilaning kam ta'minlanganlik holati o'zgarmagan bo'lsa, nafaqa to'lash davom etiladi. Agar moddiy ahvol yaxshilangan bo'lsa, to'lov to'xtatiladi.